soat 7:30. Barcha shahrimiz aholisi, shuningdek, go'zal ayollarimiz ham ishga shoshadigan va bu vaqtni biz bekor o'tkazmadik. Erta tongdan Toshkent shahar hokimligi shahrimizning go'zal ayollarga xush kayfiyat ulashishni boshladi. Aslida kichik e'tiborning o'zi har qanday ayolning yuziga tabassum yugurtira oladi. Bir guruh yoshlarimiz hozirda mana bunday gul va nishonlar bilan ularga xush kayfiyat ulashib, o'z samimiy tilaklarini bildirishmoqda. Xo'sh, ularning kayfiyatini oz bo'lsa-da ko'tarishga erishdikmi? Keling, buni ularning o'zlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzimisiz? Toshkent shahar hokimligi nomidan sizni bayram bilan qutlaymiz va mana bunday gul va mana bunday nishonlarimiz bor. Kayfiyatingizga ozgina bo'lsa ham kayfiyat qo'shildimi? Albatta, rahmat. O'zingizga samimiy tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. 8-mart bayram bilan hammani tabriklayman, mana ayol qizlarimizni. Endi bunaqa narsani endi birinchi marta bo'lyapti bunaqa narsa, ayniqsa metrodan chiqib kelyotganda. Yo, yaxshi, hamma narsa yaxshi. Sog' bo'linglar. Yo'q, ketmagan. Aytgani bo'lsa ham ko'tardingmi kayfiyating? Ancha. Rahmat, bayram bilan, sizlarni ham bayramingiz bilan tabriklayman. Mana shu e'tiboringizga katta rahmat. Ertalabdan yaxshi kayfiyat berganingiz uchun katta rahmat. Kutmagandim, rostdan ham kutilmagan sovg'a bo'ldi. Bugungi ayyom bilan barcha xotin-qizlarimizni, onajonlarimizni hammasini tabriklaymiz. Yurtimizdagi barcha xotin-qizlarimizni 8-mart bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Toshkent shahar hokimligi ham o'z minnatdorligimizni bildiradi. Yo, kutmagandim, xursand bo'ldim. Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Ha, rahmat, kattakon rahmat sizlarga. Bu o'zi hamma o'qishga, ishga, bayramga ketyapti, lekin ertalabda mana shunaqa tabriklashlari nima desam aka, qandaydir hurmat mana qizlarga, xotin-qizlarga bo'lgan. O'sha yurtimizdagi o'rnini ko'rsatib beradi-da bu narsa. Bu hali hammasi emas, aziz ayollar. Bugun shahrimiz ko'chalaridagi barcha LED ekranlarga e'tibor bering, chunki ushbu ekranlarda sizni ham xuddi shunday tabriklashadi. Bayram kayfiyati shahrimizda hali davom etadi. Bizni kuzatib boring. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Hali darajamadingiz? Yo'q, kutmagandim. Toshkent shahar hokimiyati nomidan tabriklaymiz. Hammalarni tabriklayman, onalaringni ham tabriklab qo'yinglar.